oksidlanish daraja 22 test qaysi birikmada uglerodning oksidlanish darajasi is gazidan yuqori is gazida demak uglerodning oksidlanish darajasi qanday +2. is gazida kislorod -2. demak +2 dan yuqori bo'lish kerak +3, plus +4 bo'ladi demak uglerodning oksidlanish darajasi is gazdan yuqori Birinchi fosgen. fosgenda de, demak c o xlor ikki bu birikmada demak xlor xlor bunda plyus to'rt uglerod noksizlanish darajasi buni olsak bo'ladi birinchisi a, a variant to'g'ri keladi b variant b variant metan CH4 metanda demak vodorod plyus minus to'rt uglerod demak to'g'ri kelmaydi s variantl Cal, kalsiy karbid. demak kalsiy karbidda kalsiy plyus ikki A, minus ikki demak minus birdan har bitta uglerod umumiy minus ikki bo'ladi har bittasi minus birdan bo'ladi demak kalsiy karbiy ham to'g'ri kelmaydi demak d variant metanal demak ssh ikki minus 2 plyus demak 0 uglerod demak bu ham to'g'ri kelmaydi a variant olamiz fosgen.